Ya assalamu alaykum barchaga. Ablaroq tumani ximiya zavodi yonidamiz. Bu yerda suv to, seldan kelib sel kelib to'planadigan suv dambasi bor buni. Kattaligi 2013 yil bu yerda yorilib ketib baliqlar bilan mana Cho'rbuloq yonidagi xalqning uylarini yuvib ketgan edi. Eng qizig'i biz bu masala bilan kelganku, sanda yolg'on informatsiya ekan. Mana kali zavod ko'rayotgan bo'lsalaringiz, mana shu kali zavod bo'ladi. Endi kali zavod asi ko'rinmayapti. Endi bir xillar tuman deyish mumkin mana. Tumanda mana 1 km joy ko'rib turibdi. Mana kali zavod asi ko'rinmayapti. Yo'lga boryapman. Befarq bo'lmasligi kerakmi? Hatto Navoiy viloyatida 72 odamni ko'rmaysizlar. 72 odamdan kirsa xursand bo'lganmiz. Navoiy viloyatida. Bu judayam shaxsiy fikrim bu. Judayam xavfli narsa. Bu bitta men emas, butun g'allar oldilar. Shu narsaga qattiq kurashyapmiz, harakat qilyapmiz kurashishga. Lekin bir o'zimizning tashabbusimiz va o'zimizning harakatimiz bilan bo'ladigan narsa emas. Tegishli organlarga ariza qilish kerak, erinmaslik kerak, harakat qilish kerak. Harakat qilsak shunda bir natija bo'lishi mumkin. Aziz g'allar oldida bu juda ham xavfli narsa lekin. Juda ham kaliyni bir tomchisi 4 metr joyda o't yo'q bo'lsa o'tni ko'kartirar ekan. Endi mana shu narsalardan kelib chiqqan holatda tasavvur qilganingizda qanday bo'ladi zahar kuchlarga. Ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, mana shu videoni like bos tarqatib yuboramiz. Balki borib qolar bir insofroq millat uchun xalq uchun harakat qiladigan odamning qo'liga. Mana kali zavod ana ko'rinishni boshladi. Ana kali zavod turibdi, ana yerda odamlar uy turibdi. Bundan chiqayotgan dudni aniqlab farqlay olmaysizlar degan maqsadda chiqaryapman buni. Mana kali zavod uzoq emas, ikkalasi uylar bilan bir xil masofada.